Assalomu alaykum. Tezkor yangiliklar UZ kanalida O'zbekiston va jahon yangiliklari. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda shoshilinch yangilik. O'zbekistonliklar 1-sentyabr mustaqillik bayramida necha kun dam olishi ma'lum bo'ldi. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Videoroliklarimiz barchaga yetib borishligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston fuqarolari 1-sentyabr mustaqillik bayrami munosabati bilan ketma-ket 5 kun dam oladi. Bu haqida prezident farmonida belgilab qo'yilgan. Ma'lum bo'lishicha, mustaqillik bayramida idora, korxona va tashkilotlarning barcha xodimlariga ketma-ket 5 kunlik ta'til beriladi. 1-sentyabr chorshanba mustaqillik kuni, 2-sentyabr payshanba qo'shimcha dam olish kuni, 3-sentyabr juma qo'shimcha dam olish kuni, 4-sentyabr shanba dam olish kuni barcha uchun 3 haftalik kunidan qat'iy nazar 5-sentyabr yakshanba dam olish kuni. Videomiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa like tugmasini bosib qo'ying va albatta yaqinlaringizga ham ulashing.